Assalomu alaykum. Bugun 30-sentabr biz tinglovchilarimiz bilan Samarqand sayohatiga yo'l olishga taraddud bo'ldirmiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum yana bir bor. Mani ismim Maqsudjon. Dilafroza xonim gaplarga qo'shimcha qilgan holda bugun biz xizmatingizda bo'lamiz. Ish guruh Dilafroza xonim Maqsudjon. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, yo'lda qanaqa bir muammo bo'lsa, qolib qolsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hamma savollar Samarqand bilan bog'liq. Qani kim Samarqand tarixini qanchalik darajada yaxshi bilar ekan? Birinchisini boshladim. Diqqat. Qadimgi tarixchilar, sayyohlar, savdogarlar va din targ'ibotchilari Samarqandga qanday ta'rif berishgan? To'ppa to'g'ri. Yer yuzining sayqali, Sharq Rimi, Sharqning jannati. Mana hozir sizlar bilan biz turgan joyda o'zi rasadxonaning ichkari qismi hisoblanadi. Ruin observatoriya. Rasadxona ko'rinishdan doira shaklida bino bo'lgan. Bu qoyga vaqt. Har bir xonalari o'sha paytda darsxona bo'lgan. Kitoblar saqlangan, uskunalar saqlangan va 10 qavatli bino bilan teng bo'lgan. Bino 3 qavatli bo'lgan. Har bir qavati 10 metr bo'lgan. 1424-28-yillarda shu rasadxona qurilgan. Binoning ichkari qismida katta yoysimon uskuna. Uni davomi 33 metr yuqori chiqib ketgan bo'lgan. Saqlanib qolgani 31 metr. 64 metr bo'lib, o'shanda bu doirani chorak etdi. Thank you.
What's your name? My name is Walter and I come from Germany. Okay, my name is Savandar. I am from Uzbekistan. You're looking for people and interviewing them? Yeah. Ah, you do this for the school? Yeah. Ah, and in what age are you? My age is 13 and I learning the English. And you speak good English. It's a good pronunciation. You speak German as well? The German language? No. No, do you speak the German language? No, I can't. But English is good, and it's good that you speak it. Yes. Do you like our class? Yes, it's very interesting, and it's, I came here to visit. Yes. But I have to go over to my group. Make the next group. Düşkenliğinden ki şuna kadar hissiyatı buldu, şükürünü bize de. Bu mesela aldığımızda adam bağlıydı. Şimdi hem adam uzun bile yalnız kalıydı. Yalnız kalıydı ki hemen insanı kayıttan oyla alış imkan bulan. Ben şu payet geçerli ne kıldım. Bundan ki ne kılmak için ben uzun dünyada bize bir ihmalimiz eski düşerken. Şuna kadar ruhi azı kalıp çıkarken biliyor adam adam. Şimdi şey, ulamalarımızı kutlu kutlu ulamalarımızı 40 gün düşkenden ki Avliyo derecesinde yetişken bir şey oldu. Samarqand nonlarini oldik. Albatta, Samarqandga kelib, Samarqand nonlarini olmasa, bu xuddi Samarqandga kelmagandek hisoblanadi. Barchaga tashakkur. Bizni kuzatishda davom eting. Endi safarimiz yakunlanib borar ekan. Sizlarni taassurotlaringizni bilmoqchimiz. Bu biz uchun juda ham muhim. Sizlarga qaysi joy ko'proq yoqdi? Nima bilmaganingizlar, nima edi-yu, nimalarni bilib oldingizlar? Sizlar uchun yana nimalar qiziq? Keyingi sayohatlar mana anaqamizni respublikamiz bo'ylab qaysi viloyatlarga yoki qaysi tarixiy obidalarga bo'lishini xohlagan bo'lardingiz? Amir Temur haqida yengillik bo'ldi. Men u yerga kirganim yo'q edi. Oldingi safar borganimda ancha taassurotlar yaxshi. Amir Temur ustozini, amakivachchalarini ko'rdim. Ularni haqlariga juda katta duo qilishdi. Ertama bormaganman. Birinchi marta ziyoratga Samarqandga borishim. Ayniqsa ustozlar bilan birga borishlik bu juda ham boshqacha taassurotda ekan. Taassurotda bo'lar ekan odamda. Boshqacha taassurot bo'ldi menda. Juda ham ajoyib. Buxoroga borishni nasib qilsa inshaalloh. Jizzaxga. Bahodir Naqshband vali o'tganlar o'shanga ham olib borsangizlar chunki mana biz uchun bo'lmasa ham mana bolalar uchun ayniqsa ta'lim muassasalaridan borishlik juda ham yaxshi narsa. Mana shu ma'ruzachi mana opamiz ham chiroyli ino qildilar. Bu kishidan tashqari ham yana shunaqa ma'ruzachi mana vali zotlar o'tganlar ayniqsa Samarqandga o'zi asosiy valilar shahri o'sha dafn bo'lgan joylar shu tarixlarda ayniqsa yoshlar juda ham yaxshi bilsa mana shu ketguncha o'sha ma'ruzachilar aytib ketishsa, bolalar qiziqishi ham chunki uyga olgani boshqa narsa. Ekskursiya vaqtida bular o'ynab isiga ham qoladi.
bizning kelajak avlod ham o'shalarday bir yaxshi insonlar bo'lishini umid qilamizda. Shu tashkillashtirilganlarga ham hammalarga rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin. Shunda ko'rmagan joylarimizni ko'rdik, bilmaganlarimizni bildik. Xudo xolasi yana keyingi yil mana ki nasib qilsa yana Buxoro shariflarga boraylik ilohim. Bu yerda rasmiy ziyoratgohlar ko'p. Nasib qilsin hammamizga ilohim. Rahmat hammalarga. Sayohatni tashkil qilganlarga barchalariga minnatdorchiligimni bildiraman. O'zim nomimdan va shu butun sayohatchilar nomidan tanjonlik sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin ularni.